Assalomu alaykum qadrli do'stlar, yangi beton sex ochildi. Hozir manzil tushuntiraman. Bog'chani yonidan kirib kelishga, Qovchin qishlog'ida, bog'chani yonidan kirib kelishda, Qarshi tuman Qovchin qishlog'ida. Mana bu tomondan Baniya tomondan kirib kelishda, ko'chaning o'rtasida mana akalarimiz ishlayapti, yangi beton sex. Biz sizga ko'rsatamiz. Nomarasi bu blok sexlari bor ekan. Mana. Usta akalarimiz ishlayapti. Mana betonlarni ham ko'rsatay. Mana beton sex. Qovchin qishlog'ida. Bu kichkina blokmi, kattami? Nech pul bo'ladi? Narxini aytib yuboring-da. Narxi. Kelishamiz, narxi kelishamiz. To'lovlari ham kelishilgan, nasiyaga ham, ha? Nasiyaga ham beraman. Ha. Nasiyaga ham aka. Ana. Sement ham sotilaveradi, ha? Bitta yarim, ha? Do'stlar, bizani aynan YouTube kanalimizdan zakaz qilsanglar, nimalar ham bor? Bonuslar. Elyor Mir kanalidan bo'lsa arzonroq bo'ladi narxi. Shuning uchun bizning kanalimizdan YouTube'dan ko'rdik deb telefon qilaverasizlar, murojaat qilaverasizlar.